Baqara surasining 197-oyatida Alloh taolo haj va unga doir hukmlarni bizlarga marhamat qilib aytdi. Hajning vaqti, fursati, uning oylari. Undan keyin hajga taqiqlangan moddiy va ma'naviy narsalar. U narsa taqiq qilingan, bu narsa taqiq qilingan deb Alloh aytdi. 198-oyatda esa Alloh taolo haj tushunchasini yana bir bor mu'min musulmonlarga va xususan o'sha jamiyatga mukammalroq tushuntirdi. Ularni eslariga, odatlariga, ularni xotirlariga va qalblariga o'rnashgan ba'zi noto'g'ri tushunchalarni Alloh taolo ularni qalblaridan olib tashladi. Haj islomdan oldin ham bor edi. Ibrohim alayhissalom zamonlaridan davom etayotgandi. Lekin Hazrati Ibrohim alayhissalom qilgan hajni buzib, ba'zi narsalarni qo'shib, ba'zi narsalarni ayirib, uni Alloh taolo aytgandek shakldan chiqargandilar. Alloh taolo endi kelgusi oyatlarga ularga tushunchalarini, e'tiqodlarini, ibodatlarini to'g'rilash imkonini berib, ko'rsatmalarini beryapti. 198-oyatda Laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min robbikum. Tangringizning fazlu karamidan umidvor bo'lishingiz gunoh emas deb Alloh marhamat qiladi. Tangringizning fazlu marhamatidan umidvor bo'lish, Tangringizning yaratgan Parvardigorning fazlu marhamatiga intilish gunoh emas. Bemalol intilavering. Bu yerda fazldan maqsad dunyo oldi berdi, tijorat va qiladigan ishlar. Masjiddan chiqayotgan paytda nima deymiz? Allohumma g'firli zunubi vaftahli abwaba fadlik. Kirayotgan paytda Allohumma g'firli zunubi vaftahli abwaba rahmatik. Kirayotgan paytda Parvardigorning marhamatidan so'raymiz. Marhamati ilohiysidan. Marhamatning eng ulug'i jannat va uning jamoli. Endi chiqayotgan paytda Allohim gunohlarimni kechirgin va menga fazling eshiklarini ochgin deymiz. Fazldan maqsad dunyo, tijorat, mol va mulk, davlat. Alloh nima deyapti? Haj paytida ham tijorat qilishlaringiz, mol va mulk yig'ishlaringiz, mollaringizni ko'paytirishlaringizga hech qanday gunoh yo'q, qilaveringlar. Johiliyatda arablar aytardilar, haj paytida tijorat qilgan odamning haji buziladi derdilar. Nima uchun? Makka mukarramaga chetdan kelgan odamlar tijorat qilmasin. Tijorat, bu narsalar faqat Makka ahliga qolsin. Bitta yangi qoida ishlab chiqdilar. Aytdilarki, hajga ihrom kiydingmi? Tamom. Makka ahli o'zi ihrom kiymaydi ba'zida, tijorat qiladi. Shuning uchun chetkadan kelayotgan odamlarni tijoratlarini kamaytirishlik uchun haj payti tijorat qilinmaydi dedilar. Alloh taolo nima deyapti? Unaqa emas. Tushunchani to'g'ri qilinglar. Haj paytida ihrom kiygan odam ihrom bilan ham tijorat qilishligi, oldi sotdi qilishligi mumkin. Oyatning sababi nuzuli. Bir sahoba ikrom payg'ambar alayhissalomning oldilariga keldi. Ya Rasululloh dedi. Inni rajulun akril ibil fil haj. Aliya haj? Ya Rasululloh dedi. Haj paytida men boshqa joydan bir necha tuyalarni olib kelaman va ularni nima qilaman? Ijoraga beraman hojilarga tuyalarni. Hajmi? Men ham haj qilsam bo'ladimi? Payg'ambar alayhissalom aytdilar: "Ataqifu Arafa?" Arafotda turdingmi? Turdim ya Rasululloh. Alabbayta? Talbiya, labbayk Allohumma aytib hajni niyat qildingmi? Qildim ya Rasululloh. Atarmil jimor? Shaytonga tosh otdingmi? Qildim ya Rasululloh. Bemalol hajing haj dedilar. Ya'ni u ihrom kiygan holatda tuyalarni nima qilardi? Ijoraga berardi. Ijoraga beradigan odam albatta nima qiladi? Savdo qiladi. Ijoraga oluvchi kamroq pul aytadi, ijoraga beruvchi ko'proq aytadi va hokazo. Modomiki
hajdagi noqulay, noqobil so'zlar aytilmaskan, ihrom bog'lagan odamning haji haj bo'ladi. Masalan, ihrom bog'lagan odam bugun mashina haydaydi, avtobuslarni haydaydi. Ihrom bog'lagan odam nima qiladi? Tabiblik qiladi. Ihrom bog'lagan odam odamlarga ovqat pishirib beradi. Ihrom bog'lagan odam odamlarga xizmat qiladi. Chodirlarini to'g'rilaydi, elektr jihozlarini to'g'rilaydi. Agar ihrom bog'lagan bo'lsa, Arafotda turgan bo'lsa, hajni arkonlarini qilgan bo'lsa, uning haji haj. Tamom. Alloh taolo aytayaptiki, haj qilishda uning hech moneligi yo'q deb Alloh taolo ularga to'g'ri tushuncha beryapti. Maqsad qilinishligi kerak ishlar bor, qilinmasligi kerak ishlar bor. Hayot joriy ibodat bilan dunyoni Alloh nima deydi? Go'yoki parallel muvozanatda etinglar, birini ikkinchisidan to'xtatib qo'ymanglar deb Alloh marhamat qilyapti. 198-oyatning davomida Parvardigor olam bu oyatni bir qismi edi, ikkinchisi. Fa iza afattum min arafatin fazkurulloha indal mash'aril haram wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi laminad-dallin. Sadaqallohul azim. Arafotdan tushgach Muzdalifada Allohni yod eting. U sizlarni hidoyat qilgani kabi sizlar ham uni yod eting. Oldin adashgan bo'lsangiz ham u zot to'g'ri yo'lga boshladi-ku deb Alloh marhamat qiladi. Alloh taolo bu yerda hajni arkonlarini, hajni sahnasini go'yo keltiradi. Fa iza afattum min arafat, Arafot kuni 9-Zulhijja peshin namozdan keyin Arafotda o'tirdingiz, duolarni qildingiz, kun botdi. Ana endi nima qiling? Kun botgandan keyin Muzdalifaga ko'ching. Mash'arul Haromga ko'ching. U yerda ham Allohni zikr qiling. Alloh taolo to'g'ri yo'lga sizlarni boshqaladi-ku. Alloh taolo sizlarni to'g'ri haqqa boshqardi-ku deydi Alloh. Haqdan adashuvdingizlar. Ibrohim alayhissalom, Ismoil alayhissalom hajning tartiblarini keltiruvdilar. O'zgartirib yubordingizlar-ku. Ham vaqtini, ham ko'rinishini, ham ibodatlarni o'zgartirib yubordingiz. Alloh taolo vaqtini ham belgilab berdi, hajning arkonlarini ham, vojibotlarini ham belgilab berdi-ku. Arafot hajni farzlaridan. Payg'ambar alayhissalom 3 marta al-hajju arafa dedilar. Arafot nima uchun Arafot deyiladi? Jabroil alayhissalotu vassalom Hazrati Ibrohim alayhissalomni oldilariga tushdilar. Birinchi hajda. Ibrohim alayhissalomga hajni tushuntirdilar. Oxiri kelib Arafotda butun hajni Hazrati Ibrohim alayhissalomga tushuntirdilar. Arafta dedilar. Bildingmi? Tushundingmi? O'rgandingmi? Arafta, bildingmi deganda Hazrati Ibrohim nima dedilar? Araftu. Bildim, tushundim. Bo'ldi. Haj meni aqlimga butun komil suratga shakllandi dedilar. O'shandan arafta, na'am araftu, o'sha joyning nomi Arafot bo'ldi. Mino hajda shaytonga tosh otiladi, tunaladi, tarviya kuni, Arafot kundan bir kun oldin, Arafot kundan 2 kun keyin Minoga qolinadi. Mino asli Muno. Jabroil alayhissalotu vassalom Hazrati Ibrohim bilan hajlarini qilib, shaytonga tosh otgandan keyin tamanna ya Ibrohim dedilar. Ey Ibrohim, so'rang deganingizni, orzuyingiz va umidingizni ayting. Muno degani orzuyu umidingizni ayting dedilar. Ibrohim alayhissalom nima dedilar? Allohumma inni as'alukal jannah va a'udhu bika minan nar. Jannatning umid qilaman, do'zaxdan panoh so'rayman. Ya'ni xohishlar, istaklar, irodalar bajo qilinadigan joy. Ibrohim alayhissalotu vassalom orzu qilgan, jannatni orzu qilgan joylari Mino. Muzdalifa ikkinchi nomi Mash'arul Harom, uchinchi nomi Al-Jam'. Muzdalifa degani
yopirilib kelishlik, odam ustiga odamni kelishligi. Muzdalifaga odam qanday boradi? Yopirilib boradi. Avtobusdan tushdingiz, 2 qadam qo'yganingiz yo'q, yana avtobus, yana avtobus. 2 soat uxlab turasiz, qaraysiz, ustingizda odamlar yana yuribdi. Qaraysiz, yana odamlar kirilyapti. Izdilaf degani odam ustiga odamning kelishligi, odamlarning yopirilib kelishligi. Muzdalifa shu. Jami ma'nosi hamma o'sha yerga jam bo'ladi. O'sha yerda hojilarning eng katta jamoati ko'riladi. Minoda hamma palatkada, o'rtasida tog'lar bor har tarafda. Arafotda ham tog'ning u tarafi, tog'ning bu tarafi va hokazo. Lekin Muzdalifaga odam qarasa, 4 tomoningiz odam. Sal teparoqqa chiqsangiz, oppoq qordek hamma cho'zilib yotibdi. Ya'ni katta jamoatni ko'rasiz. Nima uchun Mash'arul Harom deyiladi? Mash'ar degani o'zi belgi degani. Shaoir belgi. Harom haramdan olingan. Haramdan olingan. Ya'ni Arafot haramdan tashqarida, Muzdalifa haramdan ichkarida. Ya'ni haramni ko'rinishlaridan bir ko'rinadigan joy deb Mash'arul Harom deb Alloh taolo aytadi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalatu vassalomga mana shu yerda Muzdalifada Alloh taoloni zikr qilishlik kerakligini, Muzdalifa ham ibodat joyi ekanligini, nihoyatda muhim hajdagi amallar bajarishligini Alloh aytadi. Nima deydi? Fa iza afattum min Arafat fazkurulloha indal mash'aril harom. Mash'arul haromda Allohni zikr qilinglar. Mash'arul haromda, Muzdalifada, al-Jamada birinchi zikrimiz, birinchi savol. Shom bilan xuftonni qachon o'qiymiz? Zikr bu, namoz zikri. Shom bilan xuftonni o'qish kerak. Hoji aka to'xtang, bir joylashaylik. Shom bilan xuftonni o'qish kerak. Alloh taolo aytgan, Allohni o'sha yerga zikr qiling. Afdaluz zikr faroil. Eng katta zikr Alloh farz qilgan amallar. Tushgach Allohni zikr qilamiz. O'sha kunni shom bilan xuftanini birga, bir azon, 2 qomat bilan o'sha yerda o'qiymiz. Keyingisi uxlaymiz, dam olamiz. Turgach ko'zimizni ochamiz. Allohni zikri uchun tahorat qilishimiz kerak, bomdod namozini o'qishimiz kerak. Ana undan keyin yana zikr qilishimiz kerak. Bomdod namozidan keyingi duo Muzdalifaga ijobat bo'ladigan va vojib duolardan dedilar olimlar. Hatto Shofiiyya mazhabida Qaffol Shoshiy Toshkentda qabrlari o'sha Shofiiy mazhabining yetuk imomlaridan, katta imomlaridan. Bizda Burhoniddin Marg'ilonining obro'lari qanday bo'lsa, Qaffol Shoshiyni Shofiiy mazhabda shunday obro'lari bor. Hatto o'sha kishi Muzdalifada vuqufni, Muzdalifada o'tirishni hatto farz degan ekanlar. Buni Ibn Kathir tafsirlarida zikr qiladilar. Demak, Allohni zikr qilamiz. Bu qachon? Bu Hayit kechasi. 9-Zulhijjadan 10-Zulhijjagacha Arafotdan o'tgach Muzdalifada Alloh taoloni zikr qilinglar. Agarchi bundan oldin adashgan bo'lsangizlar ham deb Alloh subhanahu va taolo bizga marhamat qiladi. Alloh taolo hajni buyuk amallardan, buyuk arkonlardan qildiki, haj shunaqa amal. Eshitgan odam qancha eshitsa ham to'la tasavvur hosil qila olmaydi. Borgan odam qancha aytsa ham tushuntira olmadim degan baribir xayol uning qalbida qoladi. Muzdalifa Alloh ulug' qilgan amallardan, Alloh ulug' qilgan joylardan Muzdalifaga o'tirish Alloh taolo bizlarni targ'ib qilgan, Alloh bizlarni qiziqtirgan amallardan hisoblanadi. Said ibn al-Musayyib rahimahulloh aytadilar. 40 yildan beri bomdod namozidan keyin Muzdalifaga duo qilib, kelgusi yil yana haj qilishni Allohdan so'rayman. 40 yildan beri. 40 yildan beri ketma-ket haj qilaman dedilar. Shunda bir shogirdlari, ustoz, 41-sini ham so'radingizmi dedilar.
Shunda Sayyid ibn al-Musayyib uyaldim deydilar. Allohdan uyaldim. O'sha yili kelgusi hajgacha vafot qilgan ekanlar. Muzdalifadagi duolar shunchalik ijobat bo'ladigan. Jam' nomi Muzdalifada odamlar jam bo'ladi. Umar ibn Abdul Aziz bilan xalifa Marvon ibn Hakam rahimahulloh Arafotdan Muzdalifaga kirib keladilar. Umar ibn Abdul Aziz pastga piyoda ketyaptilar, pastda. Abdul Malik ibn Marvon esa otda kelyaptilar. Arafotdan sal teparoqdan chiqib, keyin pastga tushiladi. O'sha tepaga ko'tarilganda podshoh aytgan ekan. Umar ibn Abdul Aziz, xalqimga qaragin, na bularning soni bor, na bularning oxiri bor. Odam, ummat, tummonat, hamma oppoq kiyingan, soni adadi yo'q. Shuncha odamga Alloh meni podshoh qilib qo'ydi deb aytgan ekan. Shunda Umar ibn Abdul Aziz, to'g'ri aytasiz ey xalifam, ey amirul mu'minin. Lekin bularga noto'g'ri muomalada, noto'g'ri munosabatda bo'lsak, bularni yaratgan Parvardigori bularga qanday muomala qilishligimiz kerak ekanligini bizga uqtirdi. O'z xohishimiz bilan bular ustiga hukm yuritsak, agar bular bizni yoqamizdan ushlasa, holimiz ne kechadi ey amirul mu'minin deganda, Marvon ibn Hakam hushdan ketib otdan yiqilgan ekanlar. Ana shunday odam tummonat bo'ladi u yerga. Alloh subhanahu va taolo haj oyida turibmiz. Hammamizni hajlarga Alloh nasib qilsin. Alloh taolo bu yerga aytadiki: "Va in kuntum min qablihi laminadh-dhallin." Bundan oldin sizlar adashgan edingizlar. To'g'ri haj qilishni bilmasdingizlar. To'g'ri haj qilishni o'rganinglar. Quraysh o'sha paytdagi Makka ahli haj va uning ahkomlariga turli narsalarni o'zlaricha paydo qilgan edilarki, shariat, islom, payg'ambar alayhissalotu vassalom uni qayta o'rgatdilar, qayta ularga tarbiya berdilar. Ana shulardan bittasi hajga hamma borardi. Hamma borardi hajga. Quraysh qabilasi Muzdalifaga o'tirardi. Qolgan hajga borgan Arabiston arablari esa Arafotga chiqardi. Quraysh chiqmasdi. Ular bir kun 9-Zulhijja Arafotga borardilar. Kechqurun qaytib kelardilar duolarni o'qib. Quraysh chiqmasdi, Arafotga bormasdi. Nima uchun bu ishni qilishardi? Qanday qilishlari kerak edi? To'g'rirog'i qanday? Alloh taolo haq ko'rsatgan yo'l qanday? Buni Alloh taolo kelgusi oyatlarda 199-200 oyatlarda zikr qiladi.